17 900 dollarga Sorento рестайлинг морда lari bilan. Akam, 2021, 11 oy va мокрый asfalt цвет larda, коричневый salonlari bilan 17 900 ga обмен yo'llari kichkinaroq mashinalarga qiladi ekan. Корейский kichkinaroq малолитражка li mashinalarga обмен bor. Egalari nomer ekran pastda. Срочный ga telefon qilyapsiz. O'zini заводской diskalar, бесключевой lar bor. Электропакет, деревянный аквапринтlarda, плавающее сиденье, коричневый салон, плавающий пассажирский сиденье, автомат, драйв мод, ручной электричка, автостоп va bu yerda avtomatlari bilan. Обдув, подогрев сиденья, monitor, двухзонный климат-контроль, сенсорный климат-контроль. 117 ming пробег. Salonlari богатый va 2.2 dizel motorli, 21, 11 oy, почти 22 hisoblanayotgan. Akam, 11 ming, oy, 17 900 dollarga просто qiziqib olmasangiz bo'lmaydi. Bironta малолитражка kichkinaroq mashinalar bo'lsa, Avantami? Yo, Avantaga qilmasa kerak. Xullas, so'rab ko'raverasiz. Spark, Kia Morning telefonlashib, предлагать qilib olib qo'yamiz mashinasini.